Samarqandda mana shunaqa pasportga tenglashadigan pasport bormi? Rosa bo'lsa bir 10 ta bor, undan oshiq emas. Ichidagi vizalarni ko'rsataman. Faqat havas bilan bitta like bosasiz, xudo xolasa 1,5 yil vaqtimiz ketdi mana shu pasportni shu darajaga olib chiqqanimizga. E'tibor beramiz. Samarqand shahrida pasport olinyapti. 2019-yil pasport olingan. Ketdik. Nimalari bor? Saudiyaga borib kelingan, Bolgariya bor, Qatarga borib kelingan, Istanbul, Turkiya, Yevropa, Indiya. Endi boshlanadi zo'r jo'la. Yaponiya vizasi bor, Malayziyaga kirdi chiqdi qilingan, Yaponiyaga kirdi chiqdi qilingan, Indoneziya, Turkiya, Vengriya vizalari bor, Vengriyaga kirdi chiqdi qilingan, Yevropaga, ya'ni demak, Angliyaning 6 oylik vizalari bor, Avstraliyaning vizasi bor, mana Avstraliyaga kirdi chiqdi qilingan, Angliya 3 marta Angliyaga kirdi chiqdi qilingan. Demak, Yevropani yana bitta vizasini olib berganmiz Vengriyani, Vengriyaga kirdi chiqdi qilingan, Islandiyaga borilgan, Isroil davlatining vizasi bor, Birlashgan Arab Amirliklari bor. Qiziq joylar endi kelyapti, qarang. 2029-yilgacha Kanadaning vizasi bor, visitor viza, multi viza, 4 yillik demak, Amerikaning vizasi Yevropadan olinyapti. Spetsial joyni yopib qo'yganmiz, qayerdan olinganini ko'rsatmaymiz. Demak, Amerikaga bordi keldi qilingan, biznes viza olingan Amerikaga. Pasportda mana bir 10 tacha bo'sh varoq qolgan. Bunaqa pasport Samarqand shahrida menimcha bir 10 ta 15 ta odamda bor.